arga qasddan tegish holatlar jarima bor jarima boroylab ham o'chadi mana oxirgi paytlar vообще ko'p o'chyapti eng tarixda birinchi marta hmm. eng kattasi bo'ldi hmm. hmm. nima uchun shuni o'chirishdan oldin ogohlantirmaysizlar qanaqa yo bo'lmasam yonishida ham katta to'klanish kelib qoladi soat kechki payt beshdan keyin o'chirmaslikni qandaydir iloji bormi hmm. yolg'on va'da bermagin deyman yaxshi mana masalan aholi janjal qilib keladi hmm. lekin bizga murojaat bilan kelganda albatta qoniqtirib chiqaramiz o'sha eskilik bilan hali ham turibdi assalomu alaykum kanalimiz a'zolari mana biz kecha va'da berganimizdek bugun uh, pop tuman elektr tarmoqlari korxonasidamiz va ularni rahbaridan bugun bir ikkita o'zimizni kecha qiynayotgan savollar bor shularga javob olamiz do'stlar assalomu alaykum aka vaalaykum assalom Xo'p, gapni cho'zib o'tirmaymiz ko'proq vaqtimiz qisqa bo'lgani uchun shuning uchun savolarga <saus> to'g'ridan to'g'ri o'tib <Okay>. qo'ya qolamiz well, do'stlar Xo'p, mana hozir to'lovlar bular ko'ryapsiz oldindan telefonga o'xshab to'lov qilib qo'yasiz keyin svetingiz yonadi Plus tugashi bilan o'chib qoladi kак счетngiz o'chib qolganday demak hozir ham qarzdorliklar bormi shunaqa holatda qarzdorliklar bor nimani hisobiga eski счетчик bormi qanaqadir hozir bizda pop elektr ta'minoti korxonasida 50 mingga yaqin abonentga xizmat ko'rsatamiz aholi ulgurji bo'lib ikki uh, ming o'ttiz yetti dona aholidan uh, almashmay qolgan eski hisoblagichlarimiz bor bu uh, hozir jarayon ketyapti de almashtirish bo'yicha и bunga qo'shimcha mm -hmm. uh, e, uh, hozirgi kunda tizimimiz yuz uh, foiz hali ishga tushmagan sababi uh, birinchidan internet tarmog'i bor и e, bizni o'zimizni uh, tarmoqlarimizda qiladigan ishlarimiz bor hozir uh, qirq sakkiz ming aholi abonenti bo'ladigan bo'lsa shulardan qirq besh ming olti yuztasi to'la onlayn rejimga o'tgan qolganlarni o'tkazish nimasida ketyapmiz и bundan tashqari bizda juda ko'plab muammo bo'lyapti iste'molchilarni tartibsizligi hmm. bizda yuzta yuz nafar xodim bo'ladigan bo'lsa bularni bu tomonda ekspluatatsiya ishlari bor avariyali ishlarimiz bor shulardan ortib aholiga imkoniyat darajasida yetib boryapmiz shu oraliqda qarzi bo'lib e, turib сетga qasddan tegish holatlari e, прмчка qo'yish holatlari juda ko'p e, kuzatilyapti e, bu e, iste'mol madaniyatiga kiradi demak u yangi hisoblagichni ham baliunaqa qilsa bo'ladi uni padel qilib nima o'zgartirsa bo'ladi e, bu ham bitta qurilmada uni plombasini qasddan bunga biz albatta dalolatnoma boshqa rasmiylashtiramiz jarima bor jarima bor hmm. lekin shunga borguncha bo'lgan holatda ham iste'mol madaniyati buzilyapti mana hmm. masalan uh, svet o'chib qolyapti yo bo'lmasa remont ketyaptimi biror joyda oylab ham hmm. o'chadi mana oxirgi paytlar vообще ko'p o'chyapti eng katta muammo shu bo'lyapti o'n besh minut bo'ladi yigirma minut bo'lmaydi mana shunaqa bo'lib qoladi bizda shunday ko'p bu, bu savol bizga ham kunlik ish jarayonimizdagi asosiy savollardan biri pulini berganimizdan keyin bermasa biz elektr energiyada shundoq holatki uh, ishlab chiqarilgan elektr energiyani yetkazib beramiz hmm. misol uchun hozirgi shu paytda elektr energiyasi shunday bir nimaki shu yerda bir to'xtalib o'tib ketsam bir vaqtni o'zida ishlab chiqarilib shu hmm. vaqtni o'zida iste'mol qilinadigan yagona tovar turi hmm. biz demak hozir shu la, e, lampochkamizda yo bir qurilmamizda iste'mol qilyapmiz demak o'shani elektr energiyasi hozir zavodda ishlab chiqarilyapti biz uni o'chirib turib qayerdadir saqlash boshqa qilish imkoniyati yo'q mana hmm. bizda yana juda ko'p e'tiroz bo'ladi kunduzi bilan o'chir ertalabki kechqurungi e, ovqatlanishga mana ertalabda qariyalarimiz juda ko'pchilik namoz o'qiydi umumiy holatda shu paytlarda yoqib ber deb aynan shu paytda iste'mol maksimum bo'ladi sutka davomida elektr energiyasi bir xil ishlab chiqariladi bir xil e, miqdorda e, ozgina farqi bo'ladi lekin asosiysi bir xil e, rejimda ishlab chiqariladi shu paytda keskin ko'tarilgani hisobiga bu tomondan ishlab chiqarilishiga nisbatan e, e, hmm. automatik bu tomonda iste'mol bir biriga to'g'ri kelishi kerak proporsiya berish kerak a bu tomonda iste'mol iste'mol ko'tarilib ketib ishlab chiqarish past bo'lsa buni avtomatik tarzda avtomatikalarimiz bor o'chirib iste'mol bilan ishlab chiqarish bilan iste'mol rostlamaydigan bo'lsa аварийный bron kelib chiqadi mana yaqinda xabara bo'ldi bu aвариyni bron kichkina kichkina bo'ladi tarixda birinchi marta eng kattasi bo'ldi yuz hmm. foiz pokaheni kirildi demakki bu tomondan o'chiri uspet qilinmaydi bu tomondan quvvat ishlab chiqarish katta liia birdan uzilgani hisobiga bu tomonda biz balans olib ulgurmaganimiz hisobiga to'liq qurilmalarimiz avtomatikadan o'chib ketdi masalan hozir aytyapsiz elektr energiyani masalan yuz foiz ishlab chiqarilyapti deylikda aholi ham yuz foiz iste'mol qilish kerak hozir birdaniga bir yuz yigirma bir yuz o'ttiz foiz bo'lib ketgani uchun ishlab chiqarayotgan energiya uchun nagruzka bo'layapti агra aholini hisobini olib turib energiya ishlab chiqarish mumkin emasmi qanday yechimi bor boshqacharoq yechimi bordir buni endi yoki planda bormi sizlarda shuni yechimini qilish bu ha mə? odam, maksimal darajada ham odam masalan odamlar ikki yuz foiz maksimal foydalanib ybors ham bag'dan ikki yuz foiz yetkazib bera oladigan tarmoq nimadir qilish mumkinmi bu bo'yicha mana juda katta ishlar olib borilyapti respublika miqyosida qo'shimcha energiya ishlab chiqarish tejamkor qayta tiklanadigan energiya mana quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha juda katta katta loyihalar ketyapgan bu istiqbolda hmm. enfin, yap还是... bularni albatta oldi olinadi energiya tanqisligi hozir dunyo bo'yicha kuzatilyapti keyin bizda asosan isitishga isitishga a biz elektr energiyani maishiy ehtiyoj uchun beramiz hozir shu kecha kunduzda ishlab chiqarayotgan elektr energiyamiz maishiy ehtiyoj uchun bemalol yetadi agarda isitish uchun foydalanmasa mana isitish uchun qo'shimcha ko'mir bor gaz bor misol uchun gaz ham endi bir xillar gazlashmagan hududga ko'mir berilyaptida biz keyingi savolga o'tamiz ho'p svet o'chishdan oldin nega ogohlantirilmaydi yonganda ayrim joylarda katta to'klanishlar bo'lishi oqibatida ko'p narsalar kuyib ketyapti zaryadchiklar kompyuter monitorlari protsessorlar ko'p narsalar kuyib boradi televizor kuygan joylar bor xoлодильник motorlari bu bilasiz kichkina summa emas kamida motor yoki televizorlar 500 yuz 600 olti yuz ming yoki televizor gde 2 ikki million turadi nima uchun shuni o'chirishdan oldin ogohlantirmaysizlar qanaqadir endi bu biz o'chirishdan oldin birinchidan shuncha iste'molchini ogohlantirib bo'lmadi ikkinchidan o'shanga ogohlantiradigan darajada bizda vaqt bo'lmadi o'shu qisqa muddatni ichida o'sha nimaga tushishimiz kerak tempga i buni o'chirishlarni asosiy holatiga avtomatika kiritilgan avtomatik kiritilgan o'sha tumanga berilayotgan iste'moldan ochsa avtomatik tarzda o'chadi yo bo'lmasam yonishida ham katta to'klanish kelib qoladi hech bo'lmasa o'chgandan keyin yonishiga qandaydir ma'lum bir vaqtdan keyin yonishini baribir sizlar bilasizlar shuni balkim ogohlantirish kerak mikin bilmadim lekin ko'p aholiga zarar kelyaptida Xo'p, mayli bizda keyingi savol nega doim 105 ga qo'ng'iroq qilsak doim band bo'ladi endi bu trubkani yoniga qo'yib qo'yishlar holatlari ham bo'lyapti masalan men svet borligini ham qilib ko'rgan paytlarim bo'lgan. masalan endi bitta maniki emas kech kanalim juda ko'p savol berish shuni. mana shu 105 bo'yicha qanaqa chora ko'ryapsiz bir yuz besh bo'yicha hozir yana ikkita qo'shimcha raqam qildik hozir sizga beramiz uni kanalingizga chiqarib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi bular ham operatorlarmi ha shu yerda bo'ladi i dispetcherlik xizmatimizda endi bizda shunday narsa borki qo'ng'iroqlar juda ham ko'p bildim respublikaga i̇şte, chiqqanimni bildim qo'ng'iroqlar juda ham ko'p biz hatto shunday qilganmiz dispetcherlarni nazorat qilish maqsadida har bitta dispetcher tepasiga tushib ko'rishingiz mumkin kamera bor telefonni ko'tarib qo'ymaslik uchun demak xavfsizlik xizmatini ko'ryapsizlar ha ko'ryapmiz yaxshi demak do'stlar yana operatorlarning soni ko'paytirilgan u raqamlarni ham biz qoldirib boramiz videoni tagida Xo'p, mana masalan fuqarolardan ko'proq savollar tushyapti masalan 21:00 gacha nol o'chib yonaveradi yongandan keyin bolalar o'zi uxlash vaqti kelib qolyapti-da, darsimni qilmayman yoki charchash holatlari bo'lib bolasi uxlab qolyapti o'shanga qandaydir nimadir yordam bormi iloji bo'lsa hech bo'lmasam soat kechki payt beshdan keyin o'chirmaslikni qandaydir iloji bormi nimadir qilishni agar bizda imkoniyat elektr energiyasi yetarli darajada ishlab chiqarilsa umuman o'chirmaymiz mana yanvargacha umuman o'chmadiyu bizda tizimda сtabilный bo'ldi shunday narsa bor elektr energiyasi mana boyaginda ishlab chiqarigan nisbatan iste'mol qilinadi deb turdim u tomondan qancha chiqsa yana takror aytaman shuncha beriladida agar bizga quvvat yetarli bo'lsa bizga cheklovga hojat qolmasdi sababi hozir biz qancha elektr energiya yetkazib bersak iste'molchi pulini to'layapti biz hu daromad olamiz bizga ham qancha elektr energiya sotilsa shuncha daromad ko'p bo'ladi hmm. o'zi bu xususiy korxonami yo'q xususiy emas davlat davlatniki davlat, davlat. aksionerlik oh, ho'p mana dasturda qil, bor qilyapmiz qo'yyapmiz bo'ladi bajaramiz degan gaplardan zerikib ketmaysizmi rahbar sifatida mana xodimlaringizga masalan sizga жалоба tushadi asosli жалобалar ham boru masalan to'g'rimi asosli halias e, asossizlari ham ko'p bilaman energiya e, sizlarga rosa asossizlari ko'p keladi lekin asoslilari ham bo'lsa xodimlaringizga telefon qilsangiz qo'yyapmiz bajaryapmiz qilamiz bajaramiz desa nima deb nima deysiz sizni munosabatingiz qanaqa rahbar sifatida endi hmm. uh, man to'g'risi gap asossiz murojaat deganingizga juda ko'p qo'shilmaman sababi hmm. elektr energiyasida muammosi yo'q odam bizga murojaat qilmadi ko'p holda hmm. nimadir muammosi borki bu yerga kelyapti hmm. uni muammosi bo'lmasa misol bizni bezovta qilmadi u boshqa hmm. ishini qiladi demak e, yordam kerakki kamchiligimiz bor yordam kerakki qilyapti man shu yerda bitta narsani yo'lga qo'yganman to'g'ri oson bo'lmadi yolg'on va'da bermagin deyman i o'zim ham yolg'on va'da bermayman xodimlarga ha xodimlarga ham и xodimlarga aytaman qaysi iste'molchi bilan nima qilsang muomala qilsang boshqa qilsang yolg'on va'da bermagin endi yana ba'zi sabablar bor bergan va'damiz haqiqatdan muddat uzayib ketishi sabab holatlar ko'p kuzatilyapti lekin rejaga kirib o'sha joyi smeta loyihasi qilindimi albatta bajaramiz ammo ozgina muddatida buzilish bo'lishi mumkin lekin Demek bu sizlarga bog'liq holatlar ham bor физическийiga holatlar b ulgurmadigan holatlar bo'ladi yaxshi mana masalan aholi janjal qilib keladi idoralaringa. idoralaringga mana masalan bir xillar uyushib uyushib keladi mahalla mahalla bo'lib bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz endi nimadir hal qilib keta oladimi yoki nimadird o'zgartiryaptimi shular biz janjal qilib keluvdik, yondi deb xursand bo'lib odamlar shunga o'rganib ham qolyapti ertadan keyin nima deb o'ylaysiz yo'q endi bu masala bo'yicha bizda juda ko'p to'palong qilib kelgan holatlar mana shu bu yil ham kuzatilgani yo'q endi bitta yarimta e'tiroz bo'ladi ular ham e, bosiqlik bilan hali hmm. bu bir yerga biror kishi kelib baqir chaqir qilib boshqa qilgan joyi yo'q lekin bizga murojaat bilan kelganda albatta qoniqtirib chiqaramiz o'sha hmm. murojaatiga e, savollarga javob berib e, to'la o'sha qoniqadi kodemak hmm. konuk murojaat qilib kelgan odamlar demak qoniqish hosil qilyapti hozirda Xo'p, texnikalar apparaturalarni ancha takomillashganini takomillashgan to'g'rimi hozirgi hmm, kunda xo'sh hmm. xodimlarning ular bilan qandaydir malaka oshirish ishlari shunga o'xshash holatlar bo'lyaptimi yoki hali ham eskilik sarqitimi xodimlaringiz masalan kimdirlar yangi texnologiyalar yangi shethiklar hisoblagich mana hisoblagichlar e, mani, i, yangi masalan kompyuter tizimlari yangi bazalar yaratyapsizlar to'g'rimi yangilik hmm. sari ketyapti har bitta tashkilotda Iı, bu sohada sizni ishchilaringiz ham qanaqadir malaka oshirib kelyaptimi yoki o'sha eskilik bilan hali ham turibdimi haligi ko'ngliga qarab shuncha yil ishlagani ishlaversin bilmasa ham qo'yib qo'yayapsizmi yoki o'qityapsizmi nima qilyapsiz xodimlaringiz bilan hmm, bu bo'yicha bizda namangan hududiy elektr tarmoqlari korxonasida keng ko'lamli ishlar tashkil qilingan oh. tumanimizni o'zida har juma kuni bizda o'qish mm -hmm. bor texnik iqtisodiy mm -hmm. o'qish juma kuni ertalab bir soat xodimni o'zini hisobidan <laughs> bir soat davlat hisobida bizda to'qqizda ish vaqti boshlansa sakkizda keladi sakkizdan to'qqizgacha xodimni hisobidan to'qqizdan o'ngacha davlat hisobidan o'ngacha o'qitamiz bu yerda o'sha tizimda bo'layotgan yangiliklar baxtsiz hodisalar baxtsiz hodisalarni kelib chiqishi kelgusida shunga yo'l qo'ymaslik bo'yicha e, ustoz shogird an'anasi yo'lga qo'yilgan <laughs> bundan tashqari ish joylarda ham muntazam navbatli va navbatdan tashqari yo'riq yo'riqnomalardan o'tkazamiz i mm -hmm. e, yana bundan tashqari qo'shimcha e, to'raqo'rg'on tuman elektr ta'minoti korxonasini ichida o'zimizni namangan hududi e, elektr tarmoqlarini o'quv markazi bor mm -hmm. e, u yerda malakali mutaxassislar bor undan tashqari bo'limlardan malakali mutaxassislar jalb qilinadida mm -hmm. bosqichma bosqich o'qitiladi misol uchun e, bir haftalik o'n kunlik o'qishlarimiz bor mm -hmm. e, elektromontyorlar o'qitiladi uchastka masterlari soha sohasiga qarab turib ularni oylik yillik grafik ishlab chiqilgan bu o'qib o'sha şey, bir hafta o'n kunlik o'qish tugagandan keyin o'quv nimasini mavzusiga qaraydida kunini belgiladi ular bir haftalik mavzu bor o'n kunlik o'n besh kunlik ushbu jarayon tugagandan keyin belgilangan komissiya ulardan imtihon oladi qanaqadir yosh chegaralanganmi bu yo'q chegaralanmagan har qanday xodimlari yo'q har shu yerda ishlagan bosqichm bosqichma bosqich sohasiga qarab bizni tizimdagi nafaqagacha bo'lgan hamma xodimlarimiz o'qidilad nafaqadan bizda ishlanmaydi ha demak sizlarda pensionerlar ishlamaydi kak xalq ta'limiga o'xshagan mumkin emas ha mumkin emas yaxshi rahmat javob uchun ho'p popda sizni aholi bilan ishlashda pozitsiyangiz qanday popliklarga masalan qanaqa murojaatingiz ham bor i sizni hozirgi kunda pozitsiyangiz qanaqa ularga nisbatan qanday turibsiz pop xalqi qanaqa tushunmadim sal savolingizni agar boshqatdan bersan mana masalan pop xalqi bilasiz u qilib kelyapti bu bo'lyapti masalan yaxshilik kunlar kelyapti yomon kunlar kelyapti boshqa bo'lyapti aholidan murojaat bo'lyapti u bo'lyapti ras shunaqalarga masalan sizni o'zingizni shaxsiy pozitsiyangiz bo'ladiu masalan men doim mana shu fikrni aytaman va mana shu fikrda qolaman и mana shu ishlarni amalga oshirish uchun kelganman как maqsadlaringiz hmm. ham bor pozitsiyangiz hmm. popda nimalar qilmoqchisiz дalshe mana o'zi siz poplikmassiz mana popliklar e'tibor nima deydi ma'lumot uchun aytib qo'yaman akam masalan namangandan qatnab ishlaysiz to'g'rimi man o'zi chortoqdanman chortoqdan chortoqdan kelib qatnaydila masalan popliklarga nimalar yana qilib bermoqchisiz mana endi bu bo'yicha biz energetikmizda qayerdan hmm. kelib ishlasak ham shu yerda rahbarman и hmm. shu sohada de, ishlayman deb turib o'qiganman qiziqqanim uchun yoshligimdan qiziqqanim uchun hmm. и bizga bu ota kasb yoshligimdan qiziqqanman nafaqat popda qaysi joyda bo'lsa bu energetika tizimi biz tizimni yaxshilash uchun iste'molchilarga sifatli elektr energiya yetkazib berish uchun u iste'molchi qanaqa xarakterdan bo'lishidan qat'iy nazar biz uni sifatli elektr energiya bilan ta'minlashimiz kerak endi ishni yaxshilash maqsadida o'sha boya ham aytib o'tdim birinchi o'rinda o'sha berilgan va'dalarni imkoniyat darajasida o'z vaqtida bajarish endi buni bajarish uchun juda ko'p ishlar qilish kerak mana bu yerga o'tgandan keyin o'zi oldin bitta bo'lgan yana qo'shimcha e, iен shu modernizatsiya ishlarini bajarish uchun brigadani mashinasini holati yaxshimisd yangi gazel mashina oldik shu oh. yerdagi xodimlar bilan hmm. edi tadbirkorlarga xizmat ko'rsatib boshqa qilib endi bizni hozir asosiy oldimizda turgan maqsadlardan bittasi mana mart oyiga reja qilyapmiz e, avtokran olish hozir o'zimizda avtokran bor faqat eski holati maz rusumli avtokrenimiz bor hozir zamonaviysini olishni bo. imkoniyati bor popni imkoniyati katta e, tadbirkorlar bor bizni qo'llab quvvatladi biz ham ularni qo'llab quvvatlaymiz va albatta biz nimadir ishini qilib beramiz boshqasini qilib oxirigacha yetamiz hisob raqamimizga tushgan mablag'larni hisobidan bizda hozir elektr energiyasini sotib turib foyda qilmaymiz to'g'risi gap почти hmm. uh, foyda qilinmadi hisob unda xodimlarni oyligini qayerdan qoplaydi unda agar foyda qilmasalaring biz qo'shimcha xizmat mablag'laridan qoplaymiz u foyda qilmadi degani biz mana qo'shimcha qurilmalarga chiqaromamiz degani hodimlarni oyligi ichida turadi uni ichida turadi a oyligiiciadi dure hodimlarni ichida turadi manau qo'shimcha hmm. uh, stalbalarni sotib olish hmm. ularga kerakli materiallar landan tashqari ham chiqadimi shunaqa istalbi sotib olishlar masalan joylarga <laughs> hozir hmm. shu olinayotgan e, mahsulotlarni hammasini o'zimiz tushirgan e, mablag' hisobidan olamiz bizga byudjetdan pul ajratmaydi hmm. unga endi bu yilga ajratiladi deyilyapti lekin hozirgacha biz o'zimiz xizmat e, ko'rsatgan mablag'larimiz hisobidan bajaramiz shuni hmm. hisobiga e, biz topgan pulimizga nisbatan xizmat ko'rsatamiz Hmm. bizga ham imkoniyat darajasi tezroq tugatsa yaxshi tarmoqlarimiz yaxshi bo'lsa hamma hmm. sifatli elektr energiya olsa demak uh, yangilik bo'ladi mart oyiga o'sha avtokran olish planda bor planimizda bor hmm. mart aprel uzog'i bilan xudo xohlasa balkim qanaqadir kranni olganlaringdan keyin biror joyda masalan tuman hokimi axborot xizmati bor doim hamma narsalar yoritib yuradi tumanda yangiliklarni agar o'shalarga bersalaring balkim biz ham shuni kanalimizni yoritamiz qani shunaqa yangilik bo'lib qolsa popda qancha ishlar takomillashsa aka bizga shuncha yaxshida qancha yangi texnikalar yangi zamonaviy narsalar bo'lsa chunki pop juda katta joyda o'zingiz ham bilasiz pop yaxshi bo'lsa viloyat yaxshi bo'ladi da shunaqa bo'ladi popiqat qaysi har sohada popni ko'rsatkichi yuz bo'lsa viloyatniki albatta yuz bo'ladi xudo xohlasa pop shunaqa o'zi oldindan shunaqa xarakter shunga aka sizga savollarga javob berganingiz uchun rahmat salomat bo'ling doim bizni kuzatishda davom etinglar i kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar